siz kimsiz? Birinci o'zingiz. Men o'zim Anjon tuman tibbiyot birlashmasini ham reanimatsiya bo'limi hamshirasiman, ham skorida yuradigan hamshiraman. Shu kuni men sminda bo'lganman. Boymirzayev familiyasi, vrachimi familiyasi. Shu bola bilan bizga vizit bo'ldi. Qayerga desa, ichki ishlarga dedi. Xo'p, kirdik. Ichki ishlarga kirganimizda bu qiz yig'lab o'tirgan bo'lgan. Kirdik, hamma narsani bildik. Vrachimga gapirgani uyatdi u qiz bola. Kelgan aytdiki, sizga emas dedi, sizga aytaman dedi. Xo'p, nima bo'ldi desam, meni birinchi 6 kishi zo'rladi dedi. Buni qanaqa qilib zo'rladi dedim men. Savol berdim shunga. Keyin aytdiki, meni mana qilib dedi, birinchi dedi, tashqarida bo'ldi dedi. Undan keyin oradan 1 soat o'tgandan keyin ikkinchisi kelib qildi deyapti. Qanaqa qilib 1 soatgacha siz dedim, "Asha yerda nima qildingiz?" dedim. Qochib ketmasdan dedim. Siz nima qildingiz u yerda desam, meni 1 soatdan keyin kelgan, undan keyin gapi bo'lindi-da, meni vrachim aytdiki, ichki ishlar, hammalar ichki ishlar aytdi, sizlar chiqib turinglar, erkaklar biz chiqib turaylik. Opa siz dedi, hamma yo'g'ini ko'rib oling dedi. Xo'p dedim. Qani yechining dedim. Ko'taring ko'ninglaringizni desam, men ertamangacha erim dedi, erim bilan birgalikda spirt surkab, men bu ko'kargan joyni yo'q qilib yubordim deyapti. Qani siz tibbiyot xodimi sifatida bo'lishi mumkin emas. Savolda, misol uchun, mana kelinni ido qilishi bo'yicha qo'llariga arqon bilan chilvir ip bilan bog'langan, oyog'iga bog'langan, to'g'rimi? Ha, undan keyin olib chiqib, hali katay biz borib ko'rdik, kataylarda. Endi to'g'ri, sal odam sig'adigan darajada emas, keyin tandir deyapti. Tandirda tayga olib kirgan ham, deganmi shunaqa? Tandirda ariq o'tgan ekan. Endi suv bor, ariq o'tgan ekan. Endi mayli, xo'p, unga mayli. Endi sizga savol, opa, misolda tibbiyotda insonning tanasida shu ko'kargan, qizargan joylar qancha vaqtda yo'qoladi va misol uchun shunaqa bir hafta qo'shimcha ishlov bersa, yo'qoladi, tez yo'qoladi. 1 hafta 10 kunsiz yo'qolmaydi. Uni mazlari bor. Kontratubiks mazlar mana operatsiyadan keyingi holatingizda ham u ham uni surkagan taqdirda ham bir pasta yo'q bo'lib qolmaydi bu narsa. Juda ham vaqt o'tadi bunga. 10 kun. Masalan, o'zingiz ham men shu narsani men o'zim ham aytdim-da, "Voy, tajribamda sinab ko'rsam bo'lar ekan" dedim. Bu shu gapdan keyin. Tajribada sinab ko'rsak bo'lar ekan deb haqiqatda men kulib chiqdim shu yerdan. Bo'lishi mumkin emas-da bu narsa. Masalan, qo'llaringizga qattiq tan jarohat yetadi. Uni siz ertamangacha kechqurun, xo'p, kechasi bilan ertamangacha uni surkasiz ketmaydi bu narsa. Bu narsa spirt surkagan taqdirda ham, eksperiment ekspertizada ham hamma narsa chiqib keladi bunda. Ichida qoladi buni tan jarohati. Lekin u qizda tanasida zo'rlanish alomatlari yo'q. Hech qanaqa alomati bo'lmagan. Men o'zim ko'rganman. To'liq ko'rganman. Hech qanaqa tan jarohati bo'lmagan. Shilingan, orqa, oldi. Misol sudraganda sochi shilinadi, ko'karadi. Hech qanaqa nima bo'lmagan. Kiyimlari ana shu kungi kiyimidami? To'ch, to'g'ri kiyimda kirib borganmiz ichki ishlarga kirganimizda. Ustida kamzul. Yo'q, olib kelingan holatda. Holatda ustida kamzul bo'lgan. Uni bilmayman. U narsa bir kun oldin bo'lyapti. Bular abetdan keyin boryapti ichki ishlarga, uka. Yo, shuni so'ramadingiz shu kiyimdami siz yo'qingiz yirtilganmi deb. Una deb so'ramadi, chunki bizga yurak yomon bo'lib qoldi deb bu qizingiz nima chaqirishdi bizni vizitga. Biz uni zo'rlanganini bilmadik-da. Bu ash paytda borganimizda haqiqatda o'zi dedi, yig'lab o'tirgan ekan qulab deya. Mana hozir 5 kishi boshida 5 kishi deyilgan. Ha? Hozir 8 kishi deyilgan. Bizda 6 ta deyilgan. Endi bu hozir mana shu ayblanayotgan bolalarni mana sperma nimalari tekshirildimi? Tekshirilyapti, uji tekshirilib, hamma analizi chiqdi, ekspertizasi. Med ekspertiza uni topmagan. Topmagani uchun bularga ash kuni bizni kechqurun chaqirib turib bu bolalarni. Yana ularni ham yechintirib meni vrachim hamma yo'g'ini ko'rgan. Masalan, qattiq, masalan, u odam ham qarshilik qilsa, bir qo'liga iz chiqadi, boshqa. Ular hamma yo'g'ini biz ko'rib turib, ko'rikdan o'tkazib turib chiqarganmiz. Ha, shu med xat yozib berganmiz biz. Qarang, mana med ekspertiza qilingan vaqtida, misol uchun o'sha tirnoqlarning orasida, misol uchun siz tirnoqlaringiz qoladi. Ha, to'g'ri. Tirnoqlaringiz qoladi. Qoladi, qoladi. Tirnoqlar ostida tana qoladi. Terini bir bo'laklar bo'lib qoladi. Lekin unaqa narsa bo'lmagan. Men aytaman. Hozir men chunki bu narsasi bo'yicha birinchi o'rinda biz ko'rganmizda buni. Bu inson bilan birinchi biz to'qnash keldik. Siz oldin ham misol uchun mana shunaqa bir zo'rlangan ayollarga duch kelganmisiz? Ularning misol uchun holati bo'ladi. Yo'q, yo'q. Birinchi marta duch kelishim. Endi menga to'g'risi qiziq bo'layotgan holat, men o'zim misol endi hozir qiziq bo'layaptiki, bu har bir inson bu narsaga misol uchun shubha bilan qarasa kerak. Misol, ash qo'li bog'langan odam misol uchunda qarshilik qilganda albatta bu iz qoladi. Bu izni o'zi chilvir ip bilanmi bog'langan deyilgan, to'g'rimi? Ha, bu chilvir ip bilasiz, o'zi misol qishloqda yashaysiz, bilamiz chilvir ipni nimaligini. Oddiy misol, somon boylayapti, qattiqroq qilib tugib yuborsangiz, qo'lingizni kesib yuboradi. Kesib yuboradi. Endi bunaqa qattiq qarshilik bo'lgan vaqtida menimcha u izni yo'qotib bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi. Yo'q. Meditsina bo'yicha ham yo'qotolmaysiz-da buni.
hiç kanaka görüyorum adam op oppa bedeni hakikaten oppa gelmiyor. Hemen joyunu görüyorum ben. Kani açınca diye hemen yolunu görüp geliyorum özüm. Şimdi ben hazır bulardı hemen bir ay şimdi avvalo bir ay parvardı gör. Mesela ben bir narsa diyor muyum? Lekin hakikaten ben o kızı tanısını polini görüyorum hiç kanaka sliyet bulmaya. Ben Allah da oldu da ayet olayım ben lekin. Hakikaten benim vıraçımam şu ette bugün. Bunu biz körgenmiz, vıraçım çıkıp gitti, geçen tarafı siz ayol kişisiz dedi, körüp olayım dedi, hop dedim, hemen yokunu körüp, ondan keyin çıkarken ben bu kızda. Biz ya maksadımız hopa bitti de, misal bunlarda, beni körüyoruz, hazır minge yakın adam mı bilmiyorum, 500 adam mı, cüdeyim, bütün halk, bütün mahalle, bütün kışlağı yığıldı. Ben kemasıdım, bu yetki, hakikaten kemasıdım. Bana halk hazır, fakat misal çünkü kelin tamamında ayıplı yaptı da, yani ilimek, kelin çek bu 5'te balık tomat kıl yaptı da. Endi men kecha bu 5 ta bolamni yaplashganman, hozirgi gapimdan shu. Men pozitsiyam oxirigacha shunaqa qoladi, opa. Misolda men sizni ham tanimayman, kimligingizni ham bilmayman, ichingizda nima borligini bilmayman, opa. Siz to'g'ri gapiryapsizmi? Yolg'on gapiryapsizmi? Bu ham menga qorong'u, Allohga ayon holat bo'lasiz, opa. To'g'risi. To'g'ri. Biz maqsadimiz haqiqatni chiqarish. U kimidir tomoniga yon bosib chiqarib berish emas. Bitta narsada shu kelinchak bilan meni ikkalamiz o'rtamizda yuzma-yuz qilsangiz, haqiqatda men u qizga nima deganim, men unga nima deganim menga hamma narsa kelib chiqadi. Nimaga chunki u qizni men birinchi ko'rganman u yerda. Birinchi kishi. Men ha, mendan boshqa biroq ko'rmagan, mendan keyin jo'natildi bu narsa. Nimaga? Men ekspertizasiga men bizdan keyin jo'natilgan. Ungacha birinchi bo'lib biz ko'rsatdik. Xo'p, kelincha shunaqa prof ekan. Ha, nimaga soat 5:30 dan 6 gacha bo'layotgan nimani aytayapti soatda? Nimaga ashi payti murojaat qilmadi bular? Unga kelinchakka kelinchakni iddao qilishi bo'yicha kelinchak bergan intervyusda aytgan, "Sen akeni yaqinlaringni o'ldiramiz, birovga aytsang-da menga tahdid qilishgan, shuning uchun ayta olmadim. Oxir erim kechasi anaqa qo'rqib ketgandim, nimadandir bilib qoldi" deb. Bizi maqsadimiz kimidir aybi bo'lsa, haqiqat chiqib, qonunda oldida jazosini olsin. Bizi maqsadimiz kimdir nohaqdan qo'rqib tuhmatga qolayotgan bo'lsa, jazolanib ketmasin. Bizim maqsadimiz birinchi o'rinda haqiqat chiqarish, ikkinchi o'rinda adolatni ta'minlash, uchinchi o'rinda albatta hozir bular aytayapti, med ekspertizani eshityapmiz-da, videolarni ko'ryapmiz. Med ekspertiza ham pora olgan deyapti. Bu yerda hech qanaqa pora olishda haqqi yo'q meditsina xodimlarini buna qilib yomon deyishga haqqi yo'q-da. Meni o'zim vijdonim qiynalib ketdi. Chunki uni men masalan ko'rgan bo'lsam, men birinchi ko'rdim-da bu narsani. Qarab o'tiribman, ko'ryapman. Men ham med xodimiman, oq xalatni men ham kiyganman. Gippokratni qonunini men ham ichganman. Masalan, yonimga bir nemis kelsa ham shunga qarashga men majburman. Opa, shu gapingizga bitta gap gapiraman. Siz hamma tibbiyot xodimini birdek oppoq yoki birdek qora deya olmaysiz. Chunki haqiqatan pora oladiganlari ham bor. Biz o'zimiz shaxsiy hayotimizda ham guvoh bo'lganmiz buni. Xalq bilmasa gapirmaydi, opa. Xalq osmondan olib gapirmaydi-da. Xalqda chunki o'zi to'qinash keladi. Raddomda yoki boshqa joyda to'qinash keladi-da. Ha, bular hammasi demak shunaqa ekan, xulosaga keladi-da bu. Bu umumiy xulosalar aytilayotgan. Ya'ni bu hamma O'zbekistonda tibbiyot xodimlari shunaqa degan emas. Bizning misol uchun o'zimiz jigarlarimizdan ham, oila a'zolarimizdan ham tibbiyot xodimlari bor. Men ana shu intervyuda borgan tuman tibbiyot birlashmasiga borgan joyimda ham aytdim. Oq xalati uchun jonini tikadigan tibbiyot xodimlari bor. Oq xalatga umr bo'yi faqat dog' tushiradigan tibbiyot xodimlari ham bor. Guruch kurmasiz bo'lmaydi. Har bir sohada, har bir kasbda yaxshisi ham bor, yomoni ham bor. Aynan bitta kasb egalarini boshdan oxirigacha yomon deya olmaymiz yoki boshdan oxirigacha yaxshi deya olmaymiz-da. Bu xalqdan bu narsa uchun xafa bo'lish kerak emas. Xalq ko'rib turibdi, xalq bilib turibdi. Kimi kimligi, nimaligini. I misolda bu qanaqadir provokatsiya qiladimi, boshqa narsa qiladimi, nima qilishdan, nima bo'lishdan qat'iy nazar, bu yerda agar kelinchakning so'zlari rost bo'lsa, biz bu ishni bosib-bosib bo'lib ketishiga yo'l qo'yib qo'ymaymiz, opa. Lekin kelinchak misol uchun bir qanaqadir sabab bilan, qanaqadir vaj bilan misolda yolg'on gapirgan bo'lsa yoki unga kimdir bir qanaqadir bosim o'tkazayotgan bo'lsa, biz albatta bu narsani ochiqlaymiz. Bu narsa bizga birinchi o'rinda haqiqat chiqsa, xalq bilsin bizga kim aslida kimligini, kim yolg'on gapiryapti, kim rost gapiryapti. Xalq haqiqatni bilsin, eng asl bahoni, eng haqiqiy bahoni mana shu xalqda o'zi beradi. To'ppa to'g'ri. Opajon, rahmat sizga ham. Sizlarga ham rahmat.